Assalomu alaykum. Biz bugungi sotsiologiya fanidan 5-chi mavzuga to'xtalib o'tamiz. Jamiyat sotsial strukturasi va stratifikatsion jarayonlar. Bugungi mavzumiz rejasida quyidagi 3-ta savolni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, sotsial struktura tushunchasi. Ikkinchisi, stratifikatsiya asoslari va mezonlari. Uchinchisi, sotsial mobillik va marginallik nazariyasi. Mavzumuzda struktura, stratifikatsiya, ijtimoiy tengsizlik, ijtimoiy mobillik va marginallik kabi tushunchalarga to'xtalib o'tamiz. Ijtimoiy struktura. Struktura latincha so'zdan olingan bo'lib, tuzilish degan ma'noni anglatadi. Ijtimoiy struktura bu jamiyatning ichki tuzilishidir. Ya'ni ijtimoiy birliklar, ijtimoiy institutlar va ular o'rtasidagi munosabatlarning tartibga solingan yig'indisi. Tor ma'noda ijtimoiy struktura deganda bir-biri bilan funksional bog'langan ijtimoiy maqomlar va rollar tushuniladi. Biz o'tgan 1-chi va 2-chi mavzularimizda ijtimoiy maqom, rol tushunchalariga to'xtalib o'tganidik. Ijtimoiy maqom shaxs yoki ijtimoiy guruh ijtimoiy mavqeining integral ko'rsatkichi bo'lib, ijtimoiy maqom ijtimoiy strukturaning insonning jamiyatdagi o'rnini belgilaydigan, huquqlar va burchlarning muayyan majmuini mustahkamlaydigan ba'zi bir barqaror elementlari hisoblanadi. Har bir maqom, ta'bir joiz bo'lsa, jamiyat strukturasidagi bo'sh bo'g'indir. Ijtimoiy maqomlar ularda mavjud farqlarga qaramay o'xshash strukturaga ega. Har qanday ijtimoiy maqomning o'ziga xos elementlari mavjuddir. Ya'ni maqomga oid rol, uning diapazoni, huquqlari, burchlari, obrazi, simvollari va maqomga oid identifikatsiya bo'lishini ta'kidlab o'tamiz. Albatta, maqomlar belgilangan va erishiladigan maqomlar farqlanadi. Belgilangan maqomga shaxs tug'ilgandan boshlab ega bo'ladi. Ya'ni etnik mansubligi, ijtimoiy kelib chiqishi, tug'ilish joyi, millati, yoshi singarlarni kiritsak, erishiladigan maqomlarni inson butun umri mobaynida o'zi qo'lga kiritadi. Masalan, talaba, professor, prezident maqomi. Va albatta, jamiyatning ijtimoiy tarkibida quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'rganiladi. Ijtimoiy sinfiy guruhlar, ijtimoiy demografik guruhlar, ijtimoiy etnik va ijtimoiy professional. Biz o'tgan mavzularimizda ijtimoiy demografik guruhlar haqida, etnik guruhlar va kasbkorga oid bo'lgan ijtimoiy professional guruhlariga to'xtalib o'tgan edik. Bugungi mavzumuzda ijtimoiy sinfiy guruhlar, ya'ni jamiyat hayotidagi kishilarning turli sinflarga, ijtimoiy tabaqalar va qatlamlarga bo'linishini tushuntirib o'tamiz. Insoniyat tarixiga nazar tashlar ekanmiz, har bir siyosiy tarixiy davrda aholini tabaqalarga bo'lish orqali boshqarish, jamiyat tarkibida sinflar, strata, ijtimoiy guruhlarning bo'lishi kabi ijtimoiy hodisalarga duch kelamiz. Qadimgi Misr va Babilonda aholi zodagonlar va qullarga, Afina va Rimda fuqarolar va plebeylarga, Hindistonda brahmanlar va xizmatkorlarga ajratilgan. Qadimgi To'ron mamlakatida asosan aholini guruh qabilaviy kelib chiqishi, kasbiy mansubligi, diniy e'tiqodiy qarashlari va shajaraviy sulolaviy kelib chiqqan holda tasnif etib kelingan. Qadimgi Yunon faylasufi Platon haqiqiy taraqqiyot g'oyalar dunyosiga xos, haqiqiy o'zgarish va taraqqiyotni hamma ham bilmaydi. Chunki ularni bilish uchun inson katta aql, sof tafakkur egasi bo'lishi kerak. Uningcha jamiyat obyektiv qonunlar bo'yicha rivojlanmaydi, balki muayyan elita, ya'ni aristokratiya xohishi uning ixtiyori bilan boshqariladi. Platon shu asosda ideal davlat nazariyasini ilgari suradi. Unga ko'ra jamiyat 3 tabaqaga ajratiladi. Birinchisi davlat arboblari. Platon albatta davlat arboblarini faylasuflardan iborat bo'lishi kerak deb hisoblaydi. Ikkinchi tabaqa vakillari bu harbiylar, ya'ni davlat boshqaruvchilarini yerlarini kengaytirishda hamda ularni qo'riqlashga xizmat qiluvchi tabaqa deb qaralgan. Uchinchisi dehqonlar va hunarmandlar. Yuqoridagi ikkala tabaqa vakillarini oziq-ovqat va kiyim-kechak bilan ta'minlab turuvchi tabaqadir. Aristotel
Jamiyatni davlatdan ajratib bo'lmaydi deb biladi. Uningcha jamiyat a'zolari 3 toifadan iborat bo'lib, ular g'oyat boylar, o'rta hollar va kambag'allarga bo'linadi. Aristotel boy va qashshoqlar toifalarini xush ko'rmaydi, chunki jamiyatdagi barcha noxushliklar, siyosiy beqarorlik, turli tuman tahdidlar aynan shu toifalar o'rtasidagi ziddiyatlar tufayli yuzaga keladi. Eng ideal orzudagi toifa bu o'rta hol kishilar toifasidir. Ular tufayli jamiyat taraqqiy qiladi, el-yurt tinch, vaziyat barqaror bo'ladi deb ta'kidlab o'tadi. Albatta, sharq mutafakkirlarining ta'limotlarida ham ijtimoiy tabaqalanish haqidagi fikrlar, qarashlar mavjud bo'lgan. Xususan, Amir Temur davlat boshqaruvida o'zidan avval o'tgan hukmdorlardan farq qilib, davlat va mamlakatni boshqarishda bir yoki ikki tabaqaga emas, balki aholining barcha tabaqalariga suyanganligini ko'rishimiz mumkin. Ushbu slaydda jamiyatni boshqarishda 12 tabaqaga bo'lganligi va shu asosda barcha tabaqa vakillariga suyanib ish ko'rganligini ko'rishimiz mumkin. Sotsial stratifikatsiya tushunchasi. Stratifikatsiya latincha so'zdan olingan bo'lib, stratum qatlam, facere bajaraman. Va stratifikatsiya bu jamiyat tuzilmasi, alohida qatlamlari, ijtimoiy tabaqalanish belgilari tizimi va tengsizlikni ifoda etuvchi sotsiologik tushunchadir. Stratifikatsiya so'zi sotsiologiyaga geologiya fanidan o'zlashtirilgan bo'lib, geologiyada stratifikatsiya yerning tuzilishini anglatgan. Stratifikatsiyani g'arb jamiyatini sotsial stratifikatsiyalashuv tuzilmasi to'g'risida tasavvur hosil qilishni yaxshi usuli bor. U ham bo'lsa dinamik, ya'ni o'zgaruvchan jarayonlarni va ushbu jamiyatning o'zgarish tiplarini ko'rib chiqishdan iborat. Va stratifikatsiyani o'ziga xos bo'lgan mezonlari, ya'ni hokimiyat, boylik, kasb, sulolaviyga ko'ra tabaqalanishni ham tasniflashni anglatib, bu asosan kasb-hunarga dastlabkisi tayanilgan, ikkinchi o'lchovi bu hokimiyat va qudratlilik darajasiga ko'ra tabaqalangan, uchinchi o'lchami foyda yoki boylik bilan o'lchangan va to'rtinchi qatlami o'lchami ma'lumot yoki bilim, beshinchisi esa diniy yoki marosimlar chastotasi, oltinchisi qarindoshlik yoki etnik guruh larga ko'ra tabaqalangan. Stratifikatsiya nazariyasida doimo tenglik va tengsizlik muammosi muhokama etiladi. Tenglik tushunchasini quyidagi tasnif etish mumkin. Ya'ni shaxslar tengligi, imkoniyatlar tengligi, yashash uchun sharoitlarning tengligi va natijalar tengligi. Albatta, insoniyat jamiyatida har doim tenglikka bo'lgan intilish ham bo'lgan insoniyat jamiyatida va shu bilan birgalikda tengsizlikni ham biz ko'rishimiz mumkin va tenglikni teskarisi bo'lgan tushuncha sifatida qaralib, shaxslar tengsizligi, imkoniyatlar tengsizligi, yashash sharoitlarini tengsizligi va natijalar tengsizligi ko'rinishida tasniflaymiz. Ijtimoiy stratifikatsiyaga turli uslubiy yondashuvlar berilgan, xususan funksional yondashuv, mojaroli yondashuv va evolyutsion yondashuv. Funksional yondashuv tarafdorlari, xususan sotsiolog, fransuz sotsiologi Emil Durkheim o'zining mehnat taqsimoti haqidagi asarida har bir jamiyatda konkret faoliyat turlari ko'proq obro'ga ega bo'ladi va bu jamiyatning iyerarxiyaviy tuzilishini belgilaydi degan fikrni asoslashga harakat qilgan edi. Uning fikricha jamiyatning barcha funksiyalari iyerarxiyaviy tartibda joylashtiriladi. Xuddi zinapoyaga o'xshagan iyerarxiya. Ijtimoiy funksiyalar iyerarxiyasi asosida mazkur funksiyalarni bajaruvchi ijtimoiy qatlamlarning tegishli iyerarxiyasi tarkib topadi. Va asosan stratifikatsiya tabiiy, zarur, muqarrar
deb hisoblashgan va bu ko'pdan ko'p turli tuman ehtiyojlar, vazifalar va sotsial rollar bilan bog'liq ekanligini ta'kidlashgan. Mukofotlash rolga bog'liq ravishda amalga oshiriladi. Shu sababli u adolatlidir. Stratifikatsiya jamiyatning optimal faoliyat yuritishini ta'minlaydi deb hisoblashgan. Mojaroli, ya'ni konflikt yondashuv asoschilari esa stratifikatsiya zarur ham, muqarrar ham emas. Bu guruhlar konfliktidan, ya'ni mojarosidan kelib chiqadi. Stratifikatsiya adolatsiz. Uni hokimiyat tepasidagilarning manfaatlari belgilab beradi. Deyishgan, stratifikatsiya jamiyatni normal faoliyat yuritishini qiyinlashtiradi deb ta'kidlashadi. Evolyutsion yondashuv tarafdorlari esa stratifikatsiya hamisha ham zarur va foydali emas. Bu nafaqat tabiiy ehtiyojlar tufayli, balki qo'shilgan mahsulot taqsimlanishi natijasida yuzaga keladigan konflikt asosida ham paydo bo'ladi. Mukofotlash adolatli ham, adolatsiz ham bo'lishi mumkin. Stratifikatsiya rivojlanishga ko'maklashishi, shu bilan birga uni qiyinlashtirishi ham mumkin, deyishadi. Biz yuqorida mezonlari va sertifikatsiyani ko'rsatkichi deb ham ta'kidlab o'tdik bu tushunchalarni, ya'ni asosiy 4 ta ko'rsatkichni ko'rishimiz mumkin. Birinchisi daromad, ikkinchisi ma'lumot, uchinchisi hokimiyat va to'rtinchisi nufuzni o'z ichiga oladi. Har bir ko'rsatkich o'zining o'lchamiga ega. Misol uchun biz daromadni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu iqtisodiy tabaqalanish daromad yoki boylik ko'rsatkichlari bilan tavsiflanadi. Daromad individ yoki oilaning muayyan davr, oy, yildagi pul tushumlari miqdori tushuniladi. Daromad tushunchasi bilan ish haqi, pensiya, nafaqa, gonorar va boshqa xil tushumlar qamrab olinadi. Daromad odatda hayotni quvvatlashga sarflanadi. Biroq jamg'arilishi va boylikka aylantirilishi ham mumkin. Daromad ayrim shaxs yoki oila muayyan davr mobaynida oluvchi pul birliklarida o'lchanadi. Endi ma'lumotga o'tadigan bo'lsak, ma'lumot asosan bu ta'lim bilan ham belgilanadi. Ya'ni shaxslarning, kishilarning, jamiyat kishilarini o'ziga xos bo'lgan tarzda intilishi, bilim olishga bo'lgan intilishi, o'rta ma'lumot, o'rta maxsus yoki oliy ma'lumot kabilarni demak ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Albatta, bu ham jamiyat tabaqalanishiga sababchi bo'ladigan asosiy ko'rsatkichdir. Keyingisi hokimiyat. Hokimiyat bu siyosiy stratifikatsiya hajmi, ya'ni siyosiy hokimiyat hajmi bilan tavsiflanadi. Hokimiyat o'z xohish irodasini amalga oshirish, boshqa kishilar faoliyatini turli vositalar, ya'ni huquq, zo'rlik ishlatish, avtoritet yordamida belgilash va boshqarish qobiliyatidir. Hokimiyat hajmi eng avvalo boshqaruv qarori tatbiq etiladigan kishilar soni bilan o'lchanadi. Va keyingisi, oxirgisi nufuz. Nufuz kasb obro'si yoki kasbiy stratifikatsiya darajasi bilan ko'rsatiladi. Ya'ni kasb obro'si muayyan kasbkorning muhimlilik, jalb qiluvchanlik darajasini kollektiv, ya'ni jamoatchilik tomonidan baholanadi. Obro' jamoatning muayyan maqomga bo'lgan hurmati darajasi hisoblanadi. Misol uchun 1997-yilda o'tkazilgan Amerikadagi sotsiologik tadqiqot natijalariga ko'ra, shifokor yoki yurist kasbi jamiyatda eng katta obro'ga, nufuzga ega bo'lgan kasbkor deb hisoblanilgan. Stratifikatsiyaning 4 turi mavjud. Bular quldorlik, birinchisi, ikkinchisi kasta, uchinchisi tabaqa va to'rtinchisi sinf. Quldorlik insonni inson tomonidan sotib olinishi, ijtimoiy, iqtisodiy va o'ziga xos bo'lgan insonni mehnatidan foydalanishi hisoblaniladi va jamiyat hayotida har doim qoralanib kelingan va shu bilan birgalikda jamiyatda o'ziga xos bo'lgan jabr zulm o'tkazishni
bir tur hisoblanib, qadimgi Misr, Bobil, Xitoy, Yunoniston, Rimda vujudga kelgan. Ayrim mintaqalarda quldorlik 19-asrga qadar mavjud bo'lgan va har doim beqaror bo'lgan tizim, chunki yuksak darajada samaradorlikka faqat doimiy nazorat va jazolash usullari hisobga erishilgan va qullar mehnati tizimlari ularga qarshi kurash natijasida. Shuningdek, quldorlik iqtisodiy jihatdan samarali bo'lmagani tufayli parchalanib ketganligini keltirish mumkin. Ikkinchisi kasta. Kasta so'zi portugalcha so'zdan olingan bo'lib, sof irq degan ma'noni anglatadi va kasta faqatgina Hindistonga xos bo'lgan tizimdir. Kasta ijtimoiy strata, ya'ni unga a'zolik avloddan avlodga meros bo'lib o'tadi. Mazkur jamiyatda avloddan avlodga meros bo'lib o'tadigan maqom birinchi darajali ahamiyat kasb etadi. Kastalarga asoslangan tuzum induizm dinida nazarda tutiladi va kastalarni a'zolariga faqat muayyan kasbkor bilan shug'ullanish ruxsat etiladi. Har bir kasta a'zolarining xulq-atvor me'yorlari amirlar va taqiqlar to'plami bilan belgilanadi. Bundan tashqari har bir kastaga muayyan turar joyda yashash, ma'lum taomlarni iste'mol qilish, muayyan libos kiyish amr etilgan. Mazkur shartlar tabaqani asrlar mobaynida o'zgartirmaydigan berk ijtimoiy organizmga aylantirgan va asosan kasta 5ga bo'lingan. Birinchisi brahmanlar, ikkinchisi kshatriyalar, uchinchisi shudra, to'rtinchisi vashiyalar va oxirgi past tabaqa bu chandalar hisoblanib, qo'l tekizib bo'lmaydigan, ya'ni kastadan tashqari bo'lgan kishilar deb hisoblanilgan. Keyingisi sasloviya, ya'ni tabaqa. Odatda bu yuridik qonun bilan mustahkamlangan va avloddan avlodga meros bo'lib o'tadigan huquqlar va burchlarga ega bo'lgan ijtimoiy guruh tushunilgan va Yevropada 4-asrdan 16-asrgacha mavjud bo'lgan feodal jamiyatlarda aholi tabaqalarga ajratilgan. Jamiyat oliy tabaqalar va imtiyozsiz tabaqalarga bo'lingan. Tabaqalar o'rtasida o'tib bo'lmaydigan ijtimoiy to'siqlar mavjud bo'lgan. Shu bois ijtimoiy mobillik qatlamlar o'rtasida emas, balki qatlamlar doirasida amal qilgan. Va har bir qatlam odatda alohida ijtimoiy funksiyalarni bajargan. Masalan, davlat xizmatchilari bilan faqat dvoryalar shug'ullanishlari mumkin bo'lgan. Quldorlik, yuqorida sanab o'tgan kasta va tabaqa, ya'ni sasloviya ananaviy jamiyatning ijtimoiy stratalari hisoblangan, ularning umumiy xususiyati shundaki, insonning jamiyatdagi o'rni unga bog'liq bo'lmagan omillar, ya'ni din, odat, qonun bilan belgilangan va uchala tizim ham yopiq tizim hisoblanadi. Oxirgi tizim sinf tushunchasi bilan ifodalanadi va keng ma'noda sinf deganda ishlab chiqarish vositalariga ega bo'lgan yoki ega bo'lmagan kishilarning ijtimoiy mehnat taqsimoti tizimida muayyan o'rinni egallaydigan, daromad olishning alohida usuli bilan tavsiflanadigan yirik ijtimoiy guruh tushuniladi. Tor ma'noda sinf esa hozirgi zamon jamiyatidagi boshqalardan daromadi, ma'lumoti, hokimiyati, nufuzi bilan ajralib turadi degan har qanday ijtimoiy stratadir. Zamonaviy jamiyatda sinflarni asosan ochiq bo'lib, quyi sinfdan o'rta sinfga, o'rta sinfdan oliy sinfga bemalol o'tish mumkin bo'lgan. Ya'ni shaxs o'zining iqtidori, qobiliyatiga qarab sinfdan sinfga o'tish mumkin bo'lgan. Zamonaviy jamiyatda, ya'ni g'arb mamlakatlarida o'rta sinf ko'pchilikni tashkil etadi va bu asosan o'rta sinfning o'ziga xos bo'lgan jamiyat barometri deb ham hisoblaniladi. O'rta qatlamni asosan 4 umum tan olingan tavsifi mavjud. Ya'ni o'rta qatlam bu jamiyatning yuqori va quyi qismi o'rtasidagi oraliq istiqomatni egallagan va shu tufayli o'ziga xos ijtimoiy mediator, interfaol vazifani bajaruvchi ijtimoiy guruh majmuasi tushunilgan. Yoki shaxsning iqtisodiy mustaqilligi, faoliyat turini tanlash erkinligi mavjud bo'lgan qismi ham tushuniladi va o'ziga xos bo'lgan jamiyatni ijtimoiy stabilizator hamdir.
Üçüncüsü, orta qatlam bu öz qatorlarida yuqori professionalizm, ahamiyatli faoliyat salohiyati, fuqarolik faolligi bilan ajralib turuvchi, jamiyatning eng malakali kadrlarini birlashtiruvchi ijtimoiy tuzilmaning unsuridir. Va yuqori rivojlangan g'arbiy mamlakatlarda orta qatlamlar aholining aksariyat qismini tashkil qilib, bir tomondan ijtimoiy manfaatlarning asosiy ifoda etuvchilari bo'lsa, ikkinchi tomondan milliy madaniyat, ya'ni muvofiq jamiyatlarga xos bo'lgan qadriyat, me'yor, xulq-atvor namunalari hayot uslubining ifoda etuvchisidir. O'z madaniyati namunalarini jamiyatning yuqori va quyi qatlamlariga tarqatib, o'rta qatlam jamiyatning madaniy integratori rolini bajaradi. Va o'ziga xos bo'lgan ijtimoiy vazifalarni ko'rishimiz mumkin, ya'ni ijtimoiy stabilizatorlik, ijtimoiy mobillik jarayonlari katalizatori, iqtisodiy donor vazifasini bajaruvchi madaniy integrator yoki malakali kadrlarni yetkazib beruvchi ma'muriy ijro regulyatori ham o'rta sinf vakillari hisoblanadigan. Sotsial mobillik. Sotsial mobillik tushunchasiga to'xtalib o'tamiz. Sotsial mobillik deb individ yoki guruh tomonidan jamiyat stratifikatsion tizimida egallangan sotsial maqomini, statusini o'zgarishi, ya'ni insonlarning sotsial ko'chishiga aytiladi. Mobillik inglizcha mobility, ya'ni ko'chish, safarbarlik ma'nosini anglatib, bu tushunchani birinchi bo'lib sotsiologiyaga rus-amerikalik sotsiolog Peter Sorokin tomonidan 1927-yilda kiritilgan. Ijtimoiy mobillikning ikki turi mavjud. Bu vertikal sotsial mobillik va gorizontal sotsial mobillik. Vertikal sotsial mobillikni asosan iqtisodiy demak, daromadga ega bo'lishlik yoki siyosiy partiyalardan partiyalarga o'tishi, o'zgartirishi yoki kasbiy kabilarni ko'rsatadigan bo'lsa, gorizontal sotsial mobillik esa hududiy, ya'ni shahardan boshqa shaharga ko'chib o'tish yoki qishloqdan shaharga ko'chish, konfessional, ya'ni yoki dinini o'zgartirishi, oilani o'zgartirishi singarilar gorizontal mobillikka misol bo'ladi. Endi vertikal ijtimoiy o'zgaruvchanlik bu bir ijtimoiy tizimda tutgan o'rni bo'lib, ya'ni o'zgarishi. Masalan, shaxs misolida ko'radigan bo'lsak, o'quvchi, ishchi, xizmatchi, olim, fermer, pensioner ko'ramiz. Gorizontal ijtimoiy o'zgaruvchanlik esa bir ijtimoiy guruh doirasidagi o'zgarishlar yoki ijtimoiy darajadagi o'zgarishlar. Masalan, birinchi razredli ishchi, ikkinchi razredli ishchi, bakalavr, magistr, fan doktori, akademik singarlarni keltirib o'tamiz. Bu ikkalasidan tashqari yana avlodlararo mobillik ham kuzatiladi. Otalar maqomlariga nisbatan farzandlar maqomining o'zgarishi. Masalan, Chilangarning o'g'li korporatsiya prezidenti mavqeyiga erishadi yoki buning aksi yuz beradi. Avlodlararo mobillik ko'lami mazkur jamiyatda ijtimoiy tengsizlik qay darajada barqaror ekanligi va avloddan avlodga o'tishini ko'rsatadi. Shuning bilan birgalikda individual va gruppaviy mobillik ham farqlanadi. Individual vertikal ijtimoiy mobillik odatda barqaror jamiyatga xos, gruppaviy vertikal ijtimoiy mobillik esa bu qayta tashkil etilayotgan jamiyatlarga xos bo'lib, ijtimoiy strukturaga katta o'zgarishlar kiritadi va individual ijtimoiy mobillikda stratifikatsion struktura o'zgarishsiz qolsa, gruppaviy mobillik ijtimoiy strukturani qayta tuzadi va mobillik uchun yangi sharoitlar yaratadi. Albatta, mobillik jarayoni jamiyatni intensiv rivojlanishiga, ya'ni tezligiga ijtimoiy mobillik yordam beradi va iqtisodiy jihatdan jamiyatni o'zgarishiga, ijobiy jihatdan o'zgarishiga albatta yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Hamda ijtimoiy mobillikda to'siqlardan o'tishni turli yo'llar mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Bular turmush tarzini o'zgartirishi, shaxsni maqomga xos xulq-atvorni rivojlantirishi, ijtimoiy muhitni o'zgartirishi, yuqoriroq ijtimoiy qatlam vakili bilan nikohga kirishi. Umuman olganda, ijtimoiy mobillik darajasi ko'pincha muayyan jamiyatni an'anaviy yoki takomillashgan tipiga kiritishning asosiy mezonlari biri sifatida qaraladi. Keyingi tushunchaga to'lib o'tamiz. Marginallar. Marginal lotincha so'zdan olingan bo'lib, chetga chiqib qolgan, ongi, xulq-atvori va maqomi ijtimoiy guruhlar chegarasida joylashgan kishilar majmui
ekanligidir. Albatta, marginallik ijtimoiy hodisa sifatida hozirgi jamiyatda keng tarqalgan va ijtimoiy marginallik kuchli ijtimoiy bo'hronlar yuz berayotgan jamiyatlarda ayniqsa keng tarqaladi. Marginallashuv bu jamiyatda marginallar sonini ko'payish jarayonidir. So'nggi yillarda qishloqdan shaharga ko'chib kelgan odamlar, qochoqlar, ishsizlar, ozodlikdan mahrum qilish joylaridan chiqqan shaxslar soni sezilarli darajada ko'paymoqda. Va marginallik ijtimoiy hodisa sifatida hozirgi jamiyatda ancha keng tarqalgan bo'lib, kuchli ijtimoiy bo'hronlar yuz berayotgan jamiyatlarda ayniqsa keng tarqaladi. Va barqaror jamiyatda marginallar jamiyat ijtimoiy strukturasida ahamiyatga molik o'rin egallamaydilar va uning rivojlanish jarayoniga sezilarli darajada ta'sir ko'rsatmaydilar. Albatta, iqtisodiy o'sish, daromadlar darajasi, sog'liqni saqlash va ta'lim xizmatlaridan bahramand bo'lish uchun hamma shaxslar intiladi. Lekin mana shunga intilish natijasida, ya'ni ijtimoiy o'zgarishlar jarayoni shikastsiz ketishi mumkin emas va shu sababli aynan jamiyat hayotida marginallar ko'payadi. Marginallarni ko'paymasligi uchun va shaxs aynan bunday holatga tushmasligi uchun avvalo jamiyat hayotida maqsadni aniq belgilashi lozim. Aniq maqsadli inson hatto eng og'ir yo'lni ham bosib o'tadi. Maqsadi yo'q inson esa hatto eng silliq yo'lda ham joydan siljimaydi, deydi Thomas Carlyle. Va buning uchun vertikal hamda gorizontal karyerani oshirish uchun o'ziga xos bo'lgan tavsiyalarni berib o'tamiz. Vertikal o'sish uchun, ya'ni hissiy qobiliyatni oshirish uchun shaxs notiqlik mahoratini oshirishi, o'z imiji ustida ishlashi, diqqat markazida bo'lishini o'rganishi, sardorlik xususiyatlarini rivojlantirish va namoyish etish lozim. Gorizontal o'sish, ya'ni karyerani aqliy qobiliyatni oshirish uchun esa yetuk mutaxassis bo'lish, tajriba orttirish, yuksak madaniyat sohibi bo'lish, notiqlik mahoratiga ega bo'lish, chuqur mulohaza yuritish, jamoa bilan kelishib ishlash qobiliyatlarga ega bo'lish va kamtarin bo'lish singari o'ziga xos fazilatlarni o'rganishi lozim. Strategik rejani tuzib, uzoqni ko'zlab reja tuzilsa, bu eng asosiy maqsad hisoblaniladi. Biz 1 yilga rejalashtirganimizda don sochamiz, 10 yilga rejalashtirganimizda daraxt ekamiz. Agar butun umrga rejalashtirsak, kishilarni o'qitamiz va tarbiyalaymiz, deb aytiladi Xitoy xalq maqolida. Bugungi mavzumiz bo'yicha test savollarini ko'rib chiqib belgilashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.